Bug'doy akang chaqirib chiq, qana kirpichlar toshlaysizlar hozir. San nima issiqda shapka kiyib chiqding? Siz ham kostyum kiygansiz-ku. Hamsiya urmang, yaxshimisiz? Ha, usta qanday yaxshi? Yaxshi, rahmat. Kirpichlar tosh etibsizmi? Havo ko'chiramiz u Yaxshi, yoqqa. zo'r. Menga qarang, qani, katta o'g'lingiz jilli pilli bo'lganmi yo? Issiqda shapka kiyib yuribdi. Ha, siz ham telpak kiyib yuribsiz-ku. Dada tosh bo'ldik biza. Bo'ldimda damlar zo'rlaringlar u yoqqa. Ya shoshilmang, bu yerdan kirpichlar oldirish kerak. Nima? Mani bir diyor hamsiyam bor-ku, o'lgan. Tushuma kirdi kecha. Bu yerda kirpich to'xtasa uyingizdan baraka ketayotgan. Aytdimmi tushundim. Aha. Bo'ldimda joyiga yetib qo'yinglar kirpichlar, hammasini toshib. Davay. Tez. Uf. Manga qarang hamsiya, Ilhom salarkachi bor-ku, o'tgan hafta tushuma kirdi. Ana shu tushuma kirib, hovlidan anaqa katta daraxt to'xtasa, uydan baraka qochar ekan. Shu uchun buni bachalara oldiring. Seryozni. Aha, rostdan. Bachalar, mana shu daraxt hovlimizda hozir teshqoraga ko'chiramiz. Tushundinglarmi? Hovlida to'xtamasin bu. Nimaga ko'chiramiz? 30 yildan beri shu yerda to'xtagan. Hech narsa ham bayoni yo'q. Kim aytdi sizga ko'chiramiz deb? Hamsayami, hamsayasi tushiga kiribdi. Bu hovlida to'xtasa baraka qochamish. Davay, ko'chiringlar buni. Joni ham tegi shu hamsaya. Aka, dadam uxladimi? Turmaslardan Bellissimodan pitsa aytdim, shuni yegayli. Bu qanday dastavka qildirding? Ha, hozir Bellissimo ilovasi chiqqan-ku, Bellissimo ilovasidan dastavka qildirdim. Ha, bu yoqda aksiya ketyapti 100 ming so'm degan. U qanaqa? Ilovani ichiga kirib savat 100 ming so'mga to'ldirsangiz, sizga 100 ming so'm degan promokod beradi. O'sha promokoddan pepperoni 25 santimetrlik pitsa olsangiz bo'ladi, bepul. Undan tashqari bu promokoddan 3 marta foydalansangiz bo'ladi 10 avgustgacha. Tushundim. Ha. Quduqni ko'chiramiz. Nimaga? Ilhom salarkachi endi o'zimni tushuma kirdi. Hozir uy suv bosar ekan. Quduqni ko'chiramiz. Turinglar. Sizlar ham tuxumdan oila sizlarga ham nasib qilsin. Qani, qani, qani. Chizganini qara buni, yurakchilarni qara. Kimda xom chiqsa o'sha eriydi. Bo'ldimi? Kelin boshi sarpoy boshimizni bermadimi? Yo'q, ko'p narsa olib kelgan. Parfyumерlarimni ko'rsataymi? Faqat shuni kiyim-kechak bermadimi? Boshdan oyoq qilgan polni, italyanskiy qilgan. Mana Sparchivkani dodasi Yevropani pulida 7809 so'm dollarga olgan ekanlar. Eski narsa berib olganmi? Nima deyapsan? Bu hozir trend ekan-ku. Hamma narsa olib berib klipiga kiyapti ekan-ku. Hozir bitta kostyum shimni ko'rsataymi to'yga kiyadiganmi? Ha, qani ko'rsatchi? Man qiziqamanda, buni borku Yevropani dollariga 876,5 ming dollarga olgan ekanda buni. Jarmi? To'g'ri. Otasinikini berib olgan. Menimcha katta bu. Hozir katta trendda ekan, kattalar katta trendda ekan hozir. Hozir jo'ra bor lekin devonasi bor, buni ko'rib aniq og'izlari bo'lib qoladi hozir. Qani, qani? Haqiqiy italyan moli deydi-ku. Mana shu ekanda buni borku 4,5 849 dollarga olgan ekan bechora. Upakovkasini qaranglar, doda qilgan. Haqiqiy teridan bo'lgan. Qaranglar, ko'jani sifatini qaranglar. Ha, buningni faqat idishi italyanskiy ekanda, uni it talaganmi, nima bu? Nima kulyapsanlar, ha? Nima kulyapsanlar? O'zlaring qayerdan kiyingansanlar? Mana shu ustimdagi finkani ko'ryapsanmi sifatini? 149 mingga en bozordan olganman. 149 mingmi shu? Mana men bozorda olganman. Shimchani qara, 144 ming. Mana qara, komplekt klassikaini 300 ming so'mga oldim men bozordan. Muncha zo'rsanlarni kiyimlaring. Gapirma. To'xtang Bobur aka, kechiring. Almashtirib beraman. Gapirma jim. Sharmanda qilding jo'ralarim oldida. Bo'ldi, tovuqni qaytaraman, senga uylanmayman. Qanday ekan italyanskiy kojini kurtkam? Italyanskiy? U italyanskiy emas, italaganskiy ekan. Hoji Akbar aka, jigar, pulingizni ko'zingizdagi tiqib o'tirmasdan, mana shu parchamni oling. Sizga yarasha o'radi. Ha, aka, nima qilyapsiz? Men mashinamni sota olmayapman. Internetga shunday qilib qo'ysam ketarmikan deyapman-da. A, nima ukangizni oldidan bir og'iz o'tmaysiz? O'zim olib qolaman-ku, jigarim bo'lsangiz. Sen olasanmi? Ha, olaman, nima deganingiz u? Kraskasi tozami, chotkimi? Ha, toza, toza. Ha, bo'ldi, men olaman, bering kalitni. Puling bormi? Menga srochni kerak deb qo'ydim. Ha, bir haftada qilib beraman, e. Bo'ldi, sotsam o'zim jigarimga sotib. Barakami aka? Baraka. Ha, aka, nima qilib o'tiribsiz podyezdda? Keling, Yaxshimisiz? Keling, yaxshimi? Rahmat. Uka, pul. Как раз keliningizni osh qilgan. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Yuring, ey. Keliningizni qo'li shirin doshlar bo'pti. Bo'pti aka, kelib turing, sog' bo'ling. Charchamang, xo'p, rahmat. Vel, so'rolmadim. Osh deb uyaldim-da. Jigarimda padargal chalpak qanday so'rayman? Qanday so'ray, jigarim-ku. Ha aka, nima g'aflat bosib o'tiribsiz? Assalomu alaykum. Kelining endi mani bosib yotibdi. Sana mana spark pulni. Yuring ichkari, keliningiz mastava qilgan. Yuring, issiqini qarang. Pulichi, pul spark. Mastavani ichib ko'ring siz, mazasini ko'rasiz. Mastavasi qanday, bochkanikidaymi? Undan ham zo'r. Tog'nikidan zo'r dedim, mastavasiga bo'pti aka, ko'rishamiz, sog' bo'ling. Tog'ni emas, yo'q. Yana so'ramadim. Yo'q, ukam bo'lmaganingda uydan. Ha, xotin. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Aka, nima siz jinnimisiz? Nima joningizdan to'ydingizmi? Ha, jonimdan to'ydim. Bosib ket mashinangni mani. Sabab nima? Bitta sparkcham bordi. O'shani o'zim jigarim ukamga sotgandim. Haligacha pulini bergani yo'q. So'ra olmayapman ham. Undan ko'ra A bozorda sotsangiz bo'lmasmidi? Qanday sotaman? A bozor ilovasida tez sotish bo'limi bor. 24 soat ichida mashinangizni sotsangiz bo'ladi. Bir kunda sotsa bo'ladimi? Qanday sotaman? Mana A bozor ilovasiga kirasiz, tez sotish bo'limida e'lon joylashtirasiz. 24 soat ichida A bozor ishonchli savdogarlari sizga narx taklif qiladi. O'ziga yoqqan narxda mashinani sotasiz. Hech kim sizni ortiqcha bezovta qilmaydi. A u pullimi u? E'lon berish mutlaqo tekin. Bo'ldi. Sparkchamni A bozorda sotaman. Turing, soting, bo'ldi. To'xta. Bosib ket mani mashinangda. Yana nima bo'ldi? Nimamni sotaman? Mashinam yo'q-ku. Jigarimda-ku. Endi mani boshqalar deyishim yo'q. Bumi divanlarga har doim hozir sinadi degan qo'rquv bilan o'tiraman. Mushuga farqi yo'q. Bumi sezgi organlari davno o'lib ketganini bo'lsa, ventilatorga shamol qilib o'tirganlardan bilsanglar bo'ladi. O'tirgandan keyin turish bir azob, pul esa tugagan. Demak, bo'lib to'lashga olishimiz kerak. O'zi ham bir nechta do'konlarga kirdik. Uzum to'lov bormi? Yo'q. Yo'q. Kechirasiz, uzum to'lov bormi? Nima edi u? Qo'ysanglar bo'ladi-ku. Uzum to'lov bormi? Bor. Mana buni olamiz. Mana buni ham olamiz. Voy, mana buni ham olamiz. Voy, mana bu albatta olish kerak. Pulini to'lamasangiz og'rar ekansiz-a, buvi. 5-chisi ketdi. Nima bo'ladi? Mebelni tekinga beryapti. Telefondan to'lashyapti-ku. Ha, bu ani uzum to'lov degani bo'lsa kerak, biz ham shunaqa qildirishimiz kerak. Biz ham qildiramiz. Qachon? Ertadan. Yo'q, men hozir kelaman. Hozirdan qildiramiz. Nimaga aynan uzum to'lovini qidirding? Chunki uzum to'lov bilan bo'lib to'lash imkoni bor. 30 kun ichida to'laydigan bo'lsak, hech qanaqa ortiqcha to'lovlarsiz har bir xaridimizdan 5% gacha cashback olishimiz ham mumkin. Uzum to'lov bormi deb hamma joydan so'rang va to'lagan pulingizdan 5% gacha cashback oling. 30 kun ichida bo'lib to'lasangiz hech qanday ortiqcha to'lovlarsiz.